بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم درس اشتراك آه إن شاء الله بغنس باب المسخ على الخفين إك مخص استجب مسخ بابنا إن شاء الله birgalikda o'qib o'rganamiz bu darsimiz tahoratga o'rinbosarlik jihatidan keyin tayammumdan keyin turadi chunki tayammum tahoratdan umumiy tarzda o'rinbosar ammo mas esa bu faqatgina oyoqlarimizni yuvishni o'rniga bajarib qo'yadigan tortib qo'yadigan masmiz bu oyoqning yuvishni o'rniga bo'ladigan o'rinbosardir shundan kelib chiqib مؤلف مسالة لارنة تابت مخسجة مسخ تيامم دان تيمم بسم الله الرحمن الرحيم، باب المسخ على الخفين، قال: المسخ على الخفين جائز بالسنة، والأخبار فيه مستفيضة، حتى قيل: إن من لم يره كان مبتدعا. huduriy rhmatullohi alay tartış, avval, bolub, ikki mahsining ustiga mash tortish sunnat orqali joizdir masalaning suratini bayon qilishdan avval uning hukmini birinchi bo'lib bayon qilyaptilar ikki mahsining ustiga mas tortish sunnat orqali joizligi sobit bo'lgan deyaptilar bu yerda nima uchun joizun bo'ldi vajibun av fardun av mustahabbun deyilmadi joza degani bu yerda mukallaf qilish va qilmaslik o'rtasida ixtiyorlidir degan ikki mahsisini ustiga tahorat olayotgan vaqtida mas tortsa joiz bo'laveradi bordiyu mahsisini yechib tashlab oyog'ini yusa ham joiz bo'laveradi deganidir mana shu ikki mahsining ustiga masx tortishlik haqidagi xabarlar ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan vorid bo'lgan hadislar mustafizatun ya'ni to'lib toshib ketgan degan ma'noda ya'ni juda ham ko'p shunchalik mashhurki hatto tavotir darajasigacha borgan garchi mutavotir bo'lmasa ham lekin mashhurlik darajasining eng cho'qqisiga chiqqan deyaptilar shu darajada ko'pki qiyla degani ya'ni ayrim ulamolarimiz aytganki inna man lam yarahu kim mahsining ustiga mahsi masx tortish joiz deb e'tiqod qilmasa bilmasa kana mubtadian u mubtadi bo'ladi deyaptilar mubtadi degani nima degani desa dinda bo'lmagan narsani dinga kiritgan yoki bo'lmasa ahli sunna val jamoaning mazhabidan tashqariga chiqib ketgan deb aytiladi ahli sunna val jamoa ah ulamolari qabul qilgan ittifoq qilgan masalaga xilof qilgan odamni bizni e'tiqodimizda muttadiy lekin mahsining ustiga masq tortishsa bo'ladi joiz deb e'tiqod qiladiku lekin mahsisining ustiga masq tortmay oyog'ini yuvsa ahizan bil azima degani azimatni ushlagan holatida azimat degani bu asl degani tahorat qilganimizda aslida oyoqlarimizni yuvishimiz kerak alloh taolo buni yuvishga buyurgan lekin alloh taolo mana shu yuvishning o'rniga badal sifatida agar oyoqlarimizda masx tortishga layoqatli bo'lgan kiyimli oyoq kiyimlarni kiygan bo'lsak ana shunga mas tortishga ham ruxsat bergan shuning uchun mahsining ustiga mahs tortish joiz deb tepada aytganimiz ham shundan kelib chiqadi agar kishi ana shu ruxsatni tark qilib azimatni aslni ushlab mahsiga mas tortsa kanauran bu qilgan ishiga savob oladi

ga vojib qiluvchi har qanday tahoratsizlikdan mahsining ustiga masx tortishlik joiz bo'laveradi labisahuma ala kamilatin agar tahorat qiluvchi o'sha şey ikki mahsisini komil tahoratining ustiga kiygan bo'lsa summa ahdasa ya'ni komil tahoratini ustiga kiyib so'ngra tahoratini sindirgan bo'lsa ana shu vaqtida ikki mahsining ustiga masq tortishi joiz bo'ladi deyaptilar hassahu bhadah burhoniddin marg'iloniy aytadilarki quduriy rahmatullohi alay o'zining muxtasar quduriysida bi hadasin mjibin lil vudu ya'ni tahoratni vojib qiluvchi hadasdan keyin tahorat olayotganda mahsisiga mast tortsa bo'ladi deb tahoratni qayd qilib qo'ydilarki sababi janobatda mas mahsining ustiga mast tortilmaydi ya'ni kishi junib bo'lganda g'usul qilayotgan vaqtida mahsining ustiga mast tortmaydi alama nubayinu ala, biz bu masalani kelgusida batafsilroq bayon qilamiz dedilar va yana quduriy rahmatullohi alay mutaaxxir bo'lgan ya'ni keyin kelgan komil tahoratni ustiga kiygan mahzidan keyin yuzaga kelgan hadasni ham tahoratsizlikni ham qayd qilib qo'yyaptilarnal xuf bunga sabab mahsi moni deb bilingan bu qoida bu kishidagi yuzaga kelgan tahoratsizlikni oyoqqa o'tib ketishligiga moniy qilib moniylik qiluvchi to'sib qoluvchi tahoratsizlikni oyoqqa o'tishini ushlab qoluvchi deb bilinadi de mahsi deyilyapti shuning uchun ham bu masalaga diqqat berishinglarni so'raymanki sababi hozirgi kunimizda turli xil yupqa paypoqlarga har xil narsalarga mast tortishlarni joiz deganlar bor kunimizda ya'ni deyotganlar bor to'g'riroq qilib aytganimda lekin salaf ulamolari mutaqaddim va mutaahhir ulamolarning imolariga ko'ra faqatgina qadamga qadam degani kab oyoqning ikki oshig'i eng pastki tupug'idan pastidagina qadam deb aytiladi ana shu qadamga hadasni tahoratsizlikni o'tib ketishini to'sib qoladigan oldini olib qoladigan payabzallargina ular mast tortishlikka joiz bo'ladi agar ular hadasni o'tqizib yuboradigan bo'lsa ularga mast tortish joiz bo'lmay qoladi hadasni o'tqizish bilan o'tkizmaydigan miqdorini qayerdan bilamiz desa inshaalloh muallif kelgusida aytadilar u payabzalni ya'ni oyoqqa kiyilgan oyoq libosini safarga yaroqli va yaroqsiz ekanligidan bilamiz ya'ni safar u bilan safar qilishga salohiyati bo'ladimi bo'lmaydimi mana shu narsa bilan bilamiz uni shartlarini inshoalloh kelgusida bayon qiladilar sabiqin ya'ni alal lubsi agar biz mast tortishlikni joiz deb aytsak sobiq hadas bilan ya'ni mahsini kiyishdan avval yuzaga kelgan hadas tufaylik ham mahsini ustiga mahs tortsa bo'laveradi deb aytadigan bo'lsak unda masala boshqacha tus oladi masalan kal ila idala halata sayalan mana mustahoza ayol mustahoza ayol degani odatidan tashqarida muntazam qon kelib turadigan ayollarga mustahoza ayol deyiladi shu ayol muntazam tahorati sinib turadi bir namoz vaqtidan ikkinchi namoz vaqtigacha tahorati yetib bormaydi qoni kelib turgan mana shu ayol oyog'iga massiq kiyib oldi qaysi vaqtida holata sayalon qon kelib turgan vaqtida tahorat qilib ya'ni kiyib oldi summa harajal vaqtu ana shu tahorat qaysi namoz vaqtida kiygan bo'lsa ham o'sha namozning vaqti chiqdi mutayammimi ida valya ya'ni ikkinchi misol bir tayammum qilgan kishi mahsini kiyib oldida keyin suvni ko'rib qoldi mana shu ikkalalarini misoli kabi bo'ladiki lakanal xuffu rofian agar biz tahoratsizlikni ustiga kiyilgan mahsiga tahorat mahs tortish joiz bo'ladi deydigan bo'lsak xuddi mana mustahoza ayol kabi va mutayammim kishi kabiki agar bular kiyib olsalar ana shunaqa vaqtida tayammum qilib mahsi kiyib olsalar yoki bo'lmasa istihozali ayol mahsisini kiyib olsa so'ngra haliginday vaqt namozni vaqti chiqib qolsa bizni hanafiy mazhabida bilinglarki sohibi uzr deyiladi bir namozning vaqtidan ikkinchi namozgacha yetib bormaydigan tahorati tez tez ushalib turgan kishilarni sohibi uzr deyiladi ana shu sohibi uzrlar har bir namoz vaqti uchun yangitdan tahorat qiladilar bularning tahorati o'sha namozning vaqti chiqishi bilan ketadi va ikkinchi namoz vaqti kirishiga ular yangitdan tahorat qiladilar ana tasavvur qiling u mahsini kiyib oldi ana shu vaqtida birinchi namozni o'sha kiygan vaqtini namozi chiqib ketib qoldi va tayammum qiluvchi ham suvni ko'rdi uning tayammumi ketib qoldi tayammum ketgandan keyin ularni oyog'idagi tahoratsizlik ham ketgan bo'ladi endi biz buni mahsini ana shu vaqtda ham mas tortish joiz bo'laveradi desak unda biz aytgan bo'lamizki mahsining vazifasi tahoratsizlikni oyoqqa o'tishga monelik qiluvchi emas balki oyoqqa kelgan tahoratsizlikni ketkazuvchi bo'lib qoladi ya'ni vazifasi o'zgarib qoladi mohiyati masalani mohiyati o'zgarib qoladi shuning uchun sharti shuki mahsini komil tahoratning ustiga kiygan bo'lishligi shart qilinadi quduriyning komil tahoratning ustiga kiygan bo'lsa degan so'zlarni izohi shuki yfidutara bu degani mahsini kiygan paytida kishi komil tahoratda bo'lish kerak degani emas la yufid degani bildirmaydi al kamali tahoratni komil bo'lishligini shart qilishlik mahsini kiygan vaqtida bal vaqt al hadasi balki tahorat singan vaqtida mahsi komil tahorati ustida kiyilgan bo'lishi kerak mana shu shart qilinadi mazhabu indana mana shu kap bizning mazhabimizdagi hukm yoki so'z nega bizni mazhabimizda deb muallif urg'u beryaptilar chunki shofiy rahmatulloh alayi aytadilarki yo'q dedilar shofiy rahmatulloh alayning bu masalada bizga xilof kelib qilishlariga sabab biz tahoratni tartibi masalasida sunnat deb aytgandik ya'ni tahoratni tartib bilan qilish sunnat degandik shofiy rahmatulloh alayga ko'ra shart agar kishi birinchi bo'lib qo'lini yuvgandan keyin oyog'ini yuvib keyin yuvizini yuvadigan bo'lsa shofiy rahmatulloh alayiga ko'ra tahoratini qaytadan qiladi bizni hanafiy mazhabiga ko'ra esa tartib shart emas balki sunnat qilsa ajr oladi qilmasa tart betartibcha tahorat qilsa ham tahoratini qilgan bo'laveradi mana shu masaladan kelib chiqib shofiy rahmatulloh aytidiki yo'q mahs kiygan kishi komil tahoratni ustida bo'lishi kerak deydi biz aytamizki yo'q bunday emas shunchalikki agar kishi birinchi bo'lib ikkita oyog'ini yuv olsa so'ng ikki mahsini oyog'iga kiysa keyin tahoratini komil qilsa ya'ni qolgan a'zolarini yuvsa summa ahdasa <taharat> kein, masin, masin tartsha, haza, un, ana komil tahorat bo'lgandan keyin tahorati singandan keyin qayta tahorat qilayotganda ikki mahisini ustiga masq tortsa joiz bo'laveradi haza maniun hadasi bil qadam ana mana bu keltirayotgan aqliy dalilimiz hazadan bu hazal istidlol ya'ni min jihatil aql ta? ya'ni aqliy jihatdan keltirilayotgan bu dalillarimiz sababi shuki mahsining vazifasi to'suvchidir tahoratsizlikni o'tishini bilqadam qadamga tahorati singan vaqtida oyog'ida komil tahoratni ustiga mahsi kiygan bo'lsa uning oyog'idagi tahorati ketmagan hisoblanadi ushlatgan tahorati uni oyog'iga o'tmagan bo'ladi nega mahsi uni to'sib qolgan bo'ladi shuning uchun oyoq pok turadi uni yuvishni o'rniga badaliga ana mas tortib qo'yiladi <feyura> shuning uchun ham tahoratsizlikni oyoqqa o'tish vaqtida kishi komil tahoratli bo'lgan bo'lishi edi ya'ni biz aytyapmizki tahorat singan vaqtida mahsi komil tahorat ustida kiyilgan bo'lishi kerak edi deyapmiz mana shu masalani mana aqliy jihatdan izohlab e beryaptilar muallif hatto kanat naqisatan inda zalika rafi'an ana shu darajadaki agar tahorat singan vaqtida kishi noqis tahoratning ustiga kiygan bo'lsamahzi tahoratsizlikni ketkazuvchi bo'lib qolar edi deyaptilar noqis tahorat qanaqa ya'ni kishi hali mana aytgandek a'zolarini birinchi bo'lib oyog'ini yudi mahsisini kiydi lekin hali to'liq a'zolarini ya'ni yuzini qo'llarini yuvib boshiga mas tortmasidan avval tahorati sinib ketib qoldi endi buni odam nima qiladi desa chunki mana tahorati singan vaqtida u komil tahoratga ega emas edi birinchi bo'lib oyog'ini yuvib olgan edi hali to qolgan a'zolarini yuvguncha tahorati sinib ketib qoldi endi noqis tahoratni ustida tahorat sindi endi nima qiladi bu odam mahsini chiqarib boshqatdan oyog'ini yuvadi endi sababi tahorat singan vaqtida mahsi komil tahoratni ustiga kiyilmagan edi qola boya darsimiz boshida aytdikki aslida ya'ni tahoratda hech qanaqa muddat belgilanmagan toki tahorat sindiruvchi omillar yuzaga kelsagina sinar edi ammo tayammum bilan mahhida muddat bor muddati tayammumda suvga qodir bo'lib bu qolishlik bunda esa mana vaqt bilan belgilangan shuni aytyaptilarki muqim odam ya'ni safarga chiqmagan o'zini shahrida bo'lib turgan vatanida bo'lib turgan kishi bir kechayu kunduzgacha mahsiga mas tortishligi joiz musofir kishi esa uch kechayu kunduz gece, maksige, mahsga mas tortishligi chunki rasul alayhissalotu vassalom muqim kishi bir kechayu kunduz mahs tortadi musofir kishi esa uch kechayu kunduz mas tortadi deganlar mana shu so'zlarga asosan masx tortishlikni muddati muqim kishi uchun bir kun musofir kishi uchun uch kun deb belgilangan qola va ibtidauha aqibal hadasi quduriy rahmatullohi alah aytadilarki muddatning boshlanishi masxga mahsiga mas tortishlikning muddatining boshlanishi aqibal hadasi tahorat ketganidan keyin boshlanadi mahsini kiyganidan keyin emas mahsini kiygan vaqtidan muddat boshlanmaydi balki kishi tahor komil tahoratni ustiga mahsini kiyib olgan edi ertalabda bomdod namoziga tahorat qilganda misol uchun borib peshinga borib tahorati sindi demak u ertasiga peshin vaqtigacha u mahsiga mast tortib yursa bo'laveradi chunki yuqorida avval aytib o'tganimizdek mahsining vazifasi moniun siroyatal hadas bil qadam tahoratsizlikni oyoqqa o'tib ketishiga to'sqinlik qiluvchi monilik qiluvchidir shuning uchun mahsi o'zini vazifasini bajarishdan boshlab uni muddati boshlanadi modam uni ustiga mas tortmagan bo'lsangiz modam <mallem>, uni uh, u uh, tahoratsizlikni oyoqqa o'tkazib yuborishlik vazifasini bajarmagan bo'lsa uni kiygan deb ham hisoblanmaydi qachon u o'zini vazifasini bajarishni boshlaydi ana shu vaqtdan boshlab vaqt ham ketaveradi belgilanadi demak mahzi qachon tahoratsizlikni oyoqqa o'tib utk, ketishdan to'sib qolishlik vazifasini bajarishi bilan ana shu vaqtda muddat e'tiborga olinaveradi qol quduriy rahmatullohi aytadilarki mai mas tortadigan joy ikki mahsining ustki qismidir ya'ni oyog'imizni yuqori qismi tarafi mas tortadigan o'rindir hudutan ya'ni mahtutan xonlikka ham yoki bo'lmasa mastarlikka muvofiq ham buni nima qilamiz mansub o'qiymiz qo'llar bilan tortilgan chiziq chizilgan mahsining ustki qismi bu mas tortadigan o'rindir yubudau min qibalil ila soqi masq tortishda oyoq barmoqlari tarafidan boldir tarafga qarab tortiladi ya'ni boshlanadi deyapti ya'ni o'sha yerdan boshlab tortiladi degani أن النبي عليه الصلاة والسلام وضع يديه على خفيه ومدهما من من الأسابع إلى أعلاهما مسخة واحدة فكأني أنظر إلى أثر المسخ على خف رسول الله صلى الله عليه وسلم خطوطا بالأسابع مغيرة بن شعبة رضي الله عنه روايات قلقان حديث يقارد كان جابا u kishi aytadilarki payg'ambar alayhissalotu vasalom ikki mahsilarining ustiga ikki qo'llarini qo'ydilar ya'ni ikkita oyoqlariga kiygan mahsilarni ustiga qo'llarini qo'ydilar va uni maddahuma minal asobi barmoqlar tomonidan boshlab bunday tortdilar alaha yuqori qismiga qarab masxatan vahida bitta tortishda bir necha emas bitta tortishda men qarab turgan edim payg'ambar alayhissalotu vassalomning mahsilariiga mas tortgan izlariga asariga bil barmoqlar bilan tortilgan bir necha chiziqlarni men shuni ko'rib turgan edim deyaptilar mana shu hadisi sharif yuqoridagi aytgan so'zimizni asos bo'ladi bo'ladiburhoniddin marg'iloniy aytadilarki ana mahsining yuqori qismiga ustki qismiga mas tortishlik vojibdir deyaptilar xatmdan <tinyom> murod shu buning ustiga tortish vojib deyaptilar sababi bir xilgilar tagi bilan ham qo'shib tortish kerak yoki boldirga ham qo'shib tortish kerak deganlar ham bor shu darajadaki mahsining tag qismiga mas tortishlik joiz emas shuningdek orqa qismiga ham mas tortishlik aqiba deganda o'sha qadamni orqa tarafiga va soqihiy soq boldir qismiga ham mas tortishlik joiz bo'lmaydi nega hammasi ham bitta vazifani o'tab turadiku oyog'ini o'rab desaanahu chunki bu mahsi qiyosga qarab yechiladigan masala emas qiyosdan ajratib olingan ya'ni mahsiga mas tortish borasida qiyosga qaralmaydi shuning uchun shariat nimani ham ko'rsatgan bo'lsa shariat bu haqda nimani olib kelgan bo'lsa ana o'shanga rioya qilinadi u ham bo'lsa janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bizlarga ko'rsatib berganlaridir va aytganlaridir aytganlaridirburxoniddin marg'iloniy aytadilarki mast tortayotganda mahsining ustiga barmoqlar tarafidan boshlab tortishlik bu mustahabdir nega bil asliga qiyos qilib asli nima edi vahuval g'aslu u ham bo'lsa yuvish edi hurmatli tinglovchilar darsimiz ishtirokchilari ikki mahsiga mast tortish haqidagi darsimizni bugungi qismini shu darsimiz yana vaqtimizni inobatga olib shu yerda to'xtatib turamiz inshaalloh kelgusi darsda bu davomini birgalashib o'rganaveramiz hozircha xayrlashamiz omon bo'linglar assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh